kartoshka bilan piyoz beraman yanada xizmat qilib bor men uyamtiri xotin qiynalyapti dedi. Kechayni undan so'raymiz magazindan qalb bo'ldi xudo xolasa pensiyaga chiqdim yaxshi bo'ldi. Nima ko'p talab ko'pchilik so'rayapti-da endi hali 200-300 odam qaysi biriga ulgutishadi endi. Xudo xolasa mana yetkazib olib keldi. Masjidga borganda bahokan olib turadi. Endi hech qayoqqa bormang. O'zimizga teravering, xudo xolasa kelib turamiz. Nima kamchiliklar, nimalar? Menga faqat dori mazam yo'q. Tizzamdan bag'im yo'q, quchimdan ketib qolaveraman. Lekin ham pulim yo'q. Qizim uchun bayzada yotdi. Moddiy yordam o'ganimiz yo'q. Bunga alini to'lmaymiz. Otasi yo'qolib ketdi. Ramazonda mana duo qilib turaveraring. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Xudo xolasa. Maqtama uchalam turam. O'qityapsanmi kishimni? Xo'p, maktabini o'qitib beray. Yaxshimi? Va, zo'r bo'ladi bu. Qani palvon? Palvonim zo'rda. Bering, boy bola. Qani, qani, qani. Mana. Bismillahirrohmanirrohim deb o'qishni boshlab bering. Bismillahirrahmanirrahim. Alif be te se ti ma ha dal za re se sin shin fon dot it re z re ein rein fe qa ta flo mim nun vo pe la malif ya a i u ra ri ru ar ir ur za se zi az iz uz zar zir zur. Oo, ashga keldilarmi? Qoyil, qoyil. Endi o'g'lim bitta duo qiling. Amin, qani? Amin. Amin. Duo qilasiz. Rasululloh duolarda yuring. Amin, amin, amin. Sizlaringiz jannatda yozilsin. Amin. Lekin niyatingiz bo'lsa, ijobat bo'lsa. Amin. Ota-onangiz baxtiga katta katta kana sog' bo'ling. Amin. Sizlaringiz jannatda yozilsin. Amin. Sizam katta bo'ling. Ha? Amin, mashukalarim umri ziyoda bo'lsin, martabalari ulug' bo'lsin. Amin. Bizga berdilar Alloh hamisha ularni o'zi mukofotlasin. Qilib berayotgan insonlar ham Alloh o'zi rozi bo'lsin. Hamisha Allohim ismlaringizni jannatda yozdirdi. Rasulullohning duolarida bo'linglar. Ota-onalaringizning baxtiga sog'-salomat bo'linglar. Qiyan ihsonlaringiz Alloh o'zi mukofotlasin ukalarim. Shunchalik Ramazon oyi men kasalman. Bir odam bitta telefon qilsam keldilaringmi? Hamisha Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Alloh o'zi hamisha ishlaringizni o'ngitdan qilsin. Alloh akbar. Bo'pti, falon. Yaxshi o'qing-a. Xudo xolasi. Undan keyin quruchkali Qur'on olib kelib beraman. Ha, siz sudalarni ham biladilar. Bo'ldi, yodlasinlar. Mening alhamdulloh otlarida qaysi salovat aytasiz? Astagfirullahal azim ya tabi illak. Yana bittasi nima edi? Allohumma salli ala sayyidin Muhammad. Ah, ah, ah. Alhamdulillah, aytib bering. Ayting. Qani qul fuallohu ahad aytsinlar. A'udhu billahi shaytonir rajim aytib bering. Azbillahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah Rabbi alamin ar-Rahman ar-Rahim malik yawm al-din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal ladzina an'amta 'alayhim maghdubi 'alayhim waladdallin. Qulohat Alloh samallahi wa lana kullu huqqa ahad. Amin deb duo qildim. Alloh bugun yakshanba. Hamisha arvohlar keladigan kun. Hamisha Alloh masi ayam dadam ruhlari ham o'zlari tarbiyat madrasasida xizmat va hazrat va o'zlari tarbiyat madrasasida. Bizga berdilar Alloh sizlarga minda bersin. Bunaqa hech qiynalmadim o'g'lim. Novoyga keladi. Va joni dedi. Yo'chli ovqat qachon qilib berasiz deydilar. Voy o'g'lim xudo xolasi. Qizim ishlarda deb o'qib turadi. O'qishim ham jiddiy qiynalib qoldilar. Mazalar bu maykatal bo'lib. Xudo xolasi bu kunlar ham turman kanday bo'lib ketadi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Duo qilib turavering, xudo xolasa zo'r bo'ladi. Bu kishi ham hali zo'r bola bo'ladi. Xudo xolasa inshaalloh. Kelib turamiz, xola, salomat bo'ling, xudo xolasa. Sog' bo'ling. Rahmat. Sog' bo'ling. Bo'pti, palvon. Salomat bo'ling. Bo'pti. Xo'p, salomat bo'linglar, bo'pti.
Tavuz değil misiniz? Halam yakışı mı lan? Yakışı ya. İçkerde lan mı? Valla şükür ağabeyim, içkerde içkerde. Halam şette lan? Ha, içkerdeyim de. Şöyle yanık eliyette o değil. Kilo öyleyim mi? Ya, benim ola kilo öyle. Esselamu aleyküm. Oğlum için yüleri yasık. Esselamu aleyküm. Halat uzun musunuz? Bağol musunuz? Aşkı kapı öyleyler. Halis, halis. Bor musunuz? Duyuyor musunuz? Kalesiz. Ramazanlar bilan. Çarçam ey. Selamat mısınız? Kalesiz. Aşkı kopya. Duyuyor musunuz oziz? Sağlık izi akşam hala. Duyuyor musunuz hala kales? Yok şart bas. Oturmuyor. Narsalarımız bu. Erip gitmezsin. Yuvarım. Bahalı, 10 dakikada onları verip getirdi. İyi, ne demek ki onları değişti? Kesin ağzım olan bir uluşa kaldı. İftar getirir geldiğin? Evet. Şimdi ağzım da bugün tokuyan külleriydi. Ya, ne çekildiler? 13 kez, şimdi geçeceğim. Haa. Ayette oyunu yaptılar işte. Evet, uyutan yani, getirdim. Haa, zor baktı ya. Uyutan gibi makyat oldu. Harakat. Doğru geçti, rahmet. O iyi sağ mısınız, kalesiz? Ben de gel oğlum mahallede. Kim ayırken bilmedim o. Ayıp ilerlediniz, ayıp iş vermedim. 10 dakikada olur. 10 dakikada verir, dedim. Ya 20 dakikada verir. Çok rahat verir işte, değil mi? Ya 10 dakikada, 15 dakikada verir. 10 dakikada verir, kardeşim. Evet, he. İki tanesini kaka taşar, kardeşim. Dedi, o da canım, çıkıp hapı böyle oturuyordum. Kesin aşıp olan. 10 dakikada olur, bir gerek yok. Kendime odamlar ama joyib. Ha endi har xil gapirish o'rgatdi. Tilsvaysizda gapirish o'rgatdi. Vaqtida kepsa olmasam, ha? Tug'ilgan kunlari bugun bo'lsa. Ha. Mayli. Xolam, sog' bo'linglar. Yo'q, narsalarimiz bor, tarqatib qo'yinglar. Iftorga kelmasizlar, ruli osh. Yo'q, tarqatib qo'yinglar. Sog' bo'linglar. Bosh bo'lib yasa, rahmat. Kiradigan joylarimiz bor. Hamca. Aşkı kapıyor. O da işi takılatın şey. Dam alış yaptın mı? Yaxshimisizlar qizim, alaykum assalom. Sizlar qalaysizlar? Ro'zalar bilan charchab. Opa qiz yo'qmidilar? Namo, mayli, biz taqmay qo'yaveraylik. Ukangiz yaxshimilar? Buni ham dop bersa. Ichida nimalar bo'lib qo'yasizlar? Go'sht, nimalar, yog'lar bor, issiqda nima bo'lib qolmas. So'rab qo'yinglar, bo'pti. Yaxshi o'tkazvoyinglar. Feruza opa yaxshimisizlar? Ro'zalar muborak bo'lsin, yaxshi musofa. Bolalar hammalari yaxshimi? Sizmisizlar, qalaysizlar? Salomatchilik yaxshimi, o'qitsizmisizlar? Mayka qo'yaveraman. Yaxshi musofa. Ro'zalar bilan o'tiribsizlarmi? Rahmat, Ramazonlar bilan. Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Bolalar hammalari yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, ko'rib ketaylik deb. Opa, sog' bo'linglar, ro'zalar yaxshi o'tkazib olinglar. So'rab qo'yinglar, opa. Xo'p. Assalomu alaykum. Opa, zuyimsizlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qalaysizlar? Kelyapmiz ro'zalar bilan. Yaxshimisizlar? Xolam yaxshimilar? Assalomu alaykum. Xolam. Mashhur qilib. Bolalar yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Salomatman, kelinmaqa ko'rishing. Ro'zalar, mama qizim, qalaysiz, yaxshimisiz? To'ylarga bordilaringmi? Yaxshi bo'ldimi? Xursand bo'lib kelishdi. Ha, yaxshi. O'tirishibdimi kelinki, ular ham yaxshi. Zo'r, yaxshi, hammalari yaxshi. Ro'zalar yaxshi o'tkazib olinglar. Rahmat. Qizim, bu yerga so'rab qo'ying. Mayli, salomat bo'linglar, xo'p. Rahmat. Setni keldim. Bu
bo'ldi chiqishi. Manzura opa assalomu alaykum. Yaxshimisiz opa? Ro'zalar bilan charchamasdan yaxshimisiz? Yaxshi. Bo'lmisiz, qalaysiz? Siz yumsiz? Vaqtida keldingmi xarajat bilan? Ha, 1 litr yog'am Endi qiynalmas, xudo xolasa. Ancha yetadi, ichida go'shti bor, un, yog', guruchlari hamma yo'g'i bor. Ancha yetadi. Sog' bo'linglar. Yaxshi o'tkazib olinglar ro'zalarni. Hop. Mana buni ko'tarasiz. Ay, hopdi, ishtayga. Qalaysiz qizim? Vali, yaxshimisizlar? Bormisiz? To'yga bormadinglaringa? Yo'q, voy, bu kim bu? Kimsizlar? Ro'zalar tutyapsiz? Barakalla. Bu yoz yaxshimisizlar? Mayli, so'rab qo'yasiz. Bo'pti, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Ey qizim, yaxshimisiz? Qalaysiz? Yumsizlar ro'zalar bilan charchamasdan. Mashinalar ko'rgani kelyapsiz-da. Ha, qizim. Va alaykum assalom. Ayka, ayka, o'pinglar, o'l shuradan. Mahmidjon, ishdalami? Mana qizim. Ro'zalar yaxshi o'tkazib olinglar. Mahmidjon telefoni bormi? Telefonlari bor-da. Ha, menga telefon qilishlari kerak. Hali hayitga kiyimgachaylar bor edi, ustozlar berar. Nomerlar yozib berasizmi? Yo, yoddan bilasizmi? Yo, yoddan bilaman. Yozib nima qilib bering hammasi? Xo'p. Assalom. Rahmat. Mayka qo'yaveringiz. Ha, opa, kelib qolarlar. Bo'l. Bo'l. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Hola. Ashiq qo'yib yubordim. Zinsizlar? E, bormilar? Va alaykum assalom. Mincha yo'q bo'lib ketdingiz. Salom, qalaysiz? Bormisiz? Va alaykum assalom. Qalaysiz? Mana. Mana. Assalomu alaykum. Mana, mana. Rahmat. Mana shu bolani ko'rgani kelyapsiz-da. Siz yumsizlar? Qani bu kishining akalari? Mutojon nima dedi? Bo'lsin, xabar olgan. Yaxshi, haqiqat narisha ketdilarmi? Narisha. Ha, yaxshi. Ab roza qilib bir ko'rib ketaylikdi. Assalomu alaykum, to'g'ri yaxshimi? Mayli. Ro'zalar yaxshi o'tkazib olinglar. Musojonga salom aytinglar. Rahmat. Rahmat, ha, salomat bo'linglar. Xo'p, amin. Amin. Men ham bolam tillarda qo'matli yuzlarga xizmat qiladigan farzandlar bo'lsin. Rahmat. Sog' bo'linglar, Xudoya. Amin. Bularning bu ishlardan katta kamolatiga baraka bersin. Amin. Xudoya ummatlarini bersin. Allohu akbar. Bo'pti, so'rab qo'yinglar hammalar. Mayli, sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Polvon. Ah, ah, ah. Polvon, polvon. Men opaga berasiz. Siz ham opaga berasiz. Assalomu alaykum. Mana qizim. Hali. Lekin qo'yib yuboringlar. Yumsizlar, yaxshimisizlar? Ro'zalar bilan charchamasdan. Charchamasdan aka o'tiribsizmi? Zo'r bola-da bu. Qalaysiz? Aha, katta bola bo'ling. Sog'ligingiz yaxshimi? Maz ancha yaxshimisiz? Hayloy. Harakatlar yaxshi bo'layaptimi? Hayloyim aka. Hayloyim aka. Zo'r bo'pti. Yaxshi bo'lib qolasiz, xudo xolasa. Anchalik oldingiga qaraganda harakatlaringiz ham yaxshi. Insut bo'lganlarda ancha yaxshisiz. Operatsiya ham bo'lgansiz? Bosh miyadan. Ha, xudo shifo bersin. Endi shu bolalarni vaqtiga. To'tta bular yoki beshtami? To'tta qizim bormi, beshinchisi o'g'li. To'tta qiz, bitta o'g'il bor-da. Katta bo'lasiz-da qizlarim, katta bo'linglar. Ammo ichida go'sht, yog'lar bor, xaladenli bo'lsa agar, sop bormi xaladenli? Sop qo'yasizlar bizda. Rahmat, sog' bo'linglar. Xayr. Yaxshi.
Bolalar yosh qopdi-da, xola. Assalomu alaykum. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'la. Qatga qo'yaylik, bir chekkaroq qo'yaveraylik mana ikki. Meki qopdi, yumshik. Ma bolam. Narigaligi nimalarga? Bali, katta bola bu. Bola, umri ziyoda bo'lsin, rahmat. Rahmat. Amin. Mayli. Xudo xolasa ro'yxatga olib qo'yamiz. Xudo xolasa bo'ldi, xo'p bo'ladi. Men ro'yxatga olib telefonlashib turamiz, ha, bemalol. Telefon qilaverasiz, xola, xo'p. Qizish kerak. Opa. Ashki qo'yib beramiz endi. Mana qo'yib beramiz. Shuni tepas. Assalomu alaykum. Opa, tuzimsiz, yaxshimisiz? Tuzimsizlar, qalaysizlar? Ro'zalar bilan charchamayapsizlarmi? Salomatchilik yaxshi. Bolalar hammalari yaxshimi? Ko'rgan kelyapti. Rahmat. Tuzimsizlar, ro'zalar tutib. Ukamlar qatti ko'rinishmayapti bolalar. Ha. Mayli, salomat bo'linglar opa. Xo'p, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum. Azizlar, mana bugun yana navbatdagi ro'zg'orli tarqatish tadbirlarini boshlab oldik. Mana hamma mahsulotlarimiz tayyor inshaalloh. Ramazonda mana o'zimizda ham kuchimizga kuch, g'ayratimizga g'ayrat qo'shyapti. Zero mana bir och qolgan insonni to'ydirishlikda savob ish bo'lmasa kerak. Albatta sizlarning duolaringiz bilan mana bugun ham mana 30-40 nafar oilalarimizga ro'zg'orlikda kirib boradi. Mana hamma narsalarimiz serob va xolasa yangi kiyimlarimiz kelgan. Ayniqsa mana yigitlarimiz albatta mana hayitga hamma ustboshlar tayyorlab qo'ydik. Duoda bo'lasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar. Yapsın ben önce. Değil mi sen? Değil mi sen? Değil mi sen?
Selam aleyküm. Hoş geldin koşmaya. Ola koş. Sizin sen? Annem de var yine. Annem de var çarçak. Rahmet doya şu bayramla izbilen çarçak mı yapsın mı? Sizin misin? Allah'ım. Şu kuluk ayın küllerde havara gelip etsiler ki İlahi misler bizi şunca havara olasılar Allah'ım misler de mertebelerini uluk kısır. Bundan hem ziyade bu ile köpte köp insanları düşmekte köpte köpte yardım kırılar ki doyma mertebelerini uluk bulsun, tencerlerini sağ bulsun. Hacilerine barışlı İlahi köp maratabı hacilerine bar ile tencerlerini sağ bulsun ki bizi hem farzantları misler de uçşege insanları bulursun. Allah'a iki ben. Yaşı ama onun içi yeter biraz. Aşı yok yok otur. Ben kime hop geldim diyeyim, ben de hop canlı hop yiyeyim ben bir gün. Bolla okuştan mı? Ha, okuştan. Sorap beyazsa mı sana? Sorap beyazsa? Sorap beyazsa. Salamat olasın. Rahmet.